Barchangizga rangli assalomu alaykum, sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini bo'lib kerak. Aziz do'stlar, bugungi videomiz Buxoro avtomobil bozoridan qilib Damas va Labo'lar narxi bo'ladi. Hafta kuni yakshanba kun sanasi esa 22 sentyabr 2024 yil. Xullas, Bek Buxoro Instagram kanaliga o'tib obuna bo'linglar. U yerga ham holat yaxshi bo'lgan, narx arzon bo'lgan avtomashinalarni chiqarib boramiz. Xullas, 78% kuzatuvchi yurtdoshlarimiz Bek Buxoro YouTube kanaliga biz obuna ko'rishyapti. Ekraningiz mana shu yerda chiqib turadigan. Podpiska va obuna tugmasini bittagina yozib qo'ysangiz, biz chiqarib boryapmiz. Videoroliklarni chiqarib borishimiz mumkin. Xullas, musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan akalarimiz, oltin boshimiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlarimizga sog'-salomat kelsin. Hammalaringizga nasib joylashib qolamiz. Qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga Bek Buxoro kanali kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rishga davom etamiz. Tashkent Motors kompaniyasi endilikda ko'rib turgan ekologik toza elektromobillarni keltirishni yo'lga qo'ygan. Xo'p, xullas, siz bu yerdan o'zingizga yoqqan, xohlagan elektromobilni bir soat ichida kelib, naqd pul bilan xarid qilib ketishingiz mumkin. Kanalimiz nomidan kelib xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga esa kompaniya tomonidan chegirma bonuslar qilib beriladi. Har doimgidek promokod Bek Buxoro. Qani videoga marhamat. Mana sizlarga 22 sentyabr 2024 yil yakshanba kuni Damas Lagatordan birinchi avtomashinamiz. Ko'rib turibsizlar mana Damas 2. Xo'p, 13 diskga 8 balon qo'yilgan. Diskga balonlar holati zo'r. Eshiklar uchun chuqur kiydirilgan, men olib tashlangan. Bar o'rnatilgan, yasama bar. 161,000 ta Cobalt ruldan qo'yilgan patolog bilan obshivat bo'lgan plyonka bilan signalizatsiyasi ham bor, chuqurlar kiydirilgan orqasiga. Tonirovka tortilgan, ruxsat berilgan joyigacha. Met ham bor. Mana zadni vid kameralargacha bor ekan. Xullas. Orqa o'rindiqlari yo'q ekan. Nima? Aka, orqa o'rindiq beramizmi? Beramiz. Qo'yilmagan biror. Qo'yilmagan-a? Yil 2010 dedingiz, yurgani 161,000 ta kraska qanday? Uchta tomoniga kraskasi bor-a? Bir tomonda. Ha, bir tomon polnista. Narxi nech pul buni? 4200. 4200 aytibsiz, kelishamiz. Telefon nomeringizni ayting. 99. 506. 52,20. Moshinchaning hozirda xarajati bormi? Bir sistem xarajati. Zadni mos, korobkalar qanday? Umuman o'zi. Korobkalar toza. Telefon nomerini aytdingizmi? Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Qo'y, mana sizlarga Damas'dan davom etamiz. Damas avtomashinamiz. Buxoro avtomobil bozoridan sizga o'ziniki balonlar. Shu mezalatsiya bo'lgan, eshiklar uchun ichlar obshka bo'lgan, chuqur kiydirilgan, ninolim tashalgan. 33,000 yurgan patologlar, shuvat, stoykalar, shuvat. Xullas, moshinchani umuman xarajati yo'q, menimcha. Metallari bor. Olinadi, mininadi. Kraskasi qanaqa, aka? Toza. Kraska toza, yil 2000. 22-ga 23. Yurgani 33,000 ta. Narxi nech pul? Bo'ladi, yana 7400. Mashinaning umuman xarajati yo'q. Telefon nomeringiz? 93 629 0227 0222. Kimga ma'qul kerak bo'lsa aloqaga chiqasizlar. 0222. Mashinacha tayyor ekan, olinadi. Ishlataman deganlar bo'lsa marhamat, tayyor ishga mana. Xo'p, mana sizlarga aziz obunachilar, Damas'dan davom etamiz. Xo'p, 13 diskga yumshoq balonlar qo'yilgan. Shuma izolyatsiya. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar uchlanoy, chuqur kiydirilgan, ninolim tashalgan. 285,000 ta patologlarimiz bar o'rnatilgan. Tonirovka tortilgan, ruxsat berilgan joygacha. Metan gaz. Mana. Xullas, mana shu mashinamiz. Spinga olib qo'yilgan ekan.
Koy bakın yılı 2009 dediniz. Yürgen 285 milyon kraske kanaka. Bitti işi de kraskesi bu. Narkı ne ismi soruyorsunuz? 4500. 4500 soruyorsunuz yani kelişeceğiz. Telefon numarı zaten. 88'lik. 855. 66. 66. 00. Kim gibi makul besin alakaya çıkarsın. Plus bana labo. İki zaki labo soru geldi. Dikkat et ya. Koyup aka ukalarımız o labo olamaz. İşleyemez deyişedi. Ya bu mesela kalın düzle örtü oğla. Jo'ralamiz lan, ikkalamiz bir paytda o'ziga ikkita labon olib, birga ish boshlaymiz, shu yerga o'zimiz ona yurtimizga deganlar uchun marhamat, labon egizagidan ko'rsatib o'tamiz. Ikkalasi ham yangi, ikkalasi ham 24 pachka. Mavilashim bo'yicha mana, ikkalasini ham shot spravkasi oldida turibdi. Ikkita jo'ra yoki aka-uka bo'ladigan bo'lsa, hech qaysisini ko'ngli kam bo'lmaydi. Xo'p, ikkalasiga ham yangi diska, yangi balon. Yangi diski, yangi balon. Oynalar uchun oy chixol kiydirilmagan, ninolim tashlanmagan. 235 km ekan. Bunisini ko'ramiz. Bu 309 km ekan. Servisli knishkalar, hammasi pad nomerliklar, hammasi joyida turibdi. Yoqilg'i benzinmi tog'o? Ikkalasiga ham yoqilg'isi benzin. Xullas ikkalasi ham bir xil zavodskoy yangi labo. Buna. Hozir sizlarga ma'lumotni berib o'tamiz. Assalomu alaykum. Aka yaxshi, sog'ingiz yaxshi. To'g'ri endi bular egizak labo dedik. Narxi nech puldan bo'lyapti bular endi? 8200 yo'qmi? Beramiz. 8200 aytilishi. Agar to'g'ri endi bu taqdirda bu endi bu misol bo'lishi mumkin. İkita jo'rami yo ikkita aka-ukami yo bir qo'shnilarmi ikkalamiz birga olamiz. Ikkalasini bir joyga kelishtirib beringsa, kelishtirib beramiz mas bo'lsa. Nasib xudo xolasa. Xo'p, 8200 dan dedingiz. Savdosi bor, nasib bo'lsa ustiga kelishamiz. Avtokreditga ham chiqarib bera olamizmi? Bo'ladi. Telefon nomeringiz ayting. Ha, mashina bo'lsa hisoblab ham olamiz, olamiz. Telefon nomeringiz ayting. 90'lik 710 48 74. Kimga ma'qul kelsa marhamat aloqaga chiqasizlar. 2ta pachka labo. Xo'p, 2021-yil ishlab chiqarilgan Damazdan davom etamiz. Xo'p, o'lishdiski balonlar yumshoq. Shuma izolyatsiya bo'lmagan eshiklar uchun. Chixol kiydirilmagan, ninolim tashlanmagan. 117 ming yurgan. Metam. Mana egalar aka. Bosh jaholat zo'r ekan, menga yoqdi. Lekin narxi ham arzonroq, o'zlaringiz eshitib bo'xib bilasizlar. Aka yili 21. Yurgan nechta birzi? 117. 117 mingta kraskasichi. Kraskasi bitta eshik. Shopper eshik kraska bo'lgan ha? Qisilgan. Qisilgan. Narxini nechta so'rayapsiz? 6600. 6600 so'rayapsiz, yana kelishamiz. Telefon nomeringiz ayting. 99lik 705 22 32. Moshja xarajati yo'q ha aka? Yo'q. Hammasi bo'ladi. Olinadi, miniladi. Xo'p, mana sizlarga aziz obunachilar, Damazdan davom etamiz. Damaz avtomashinamiz. Xo'p. O'zini diskasiga yumshoq balon qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar uchun chixol kiydirilmagan, ninolim tashlanmagan. 44 km yurgan. Assalomu alaykum, aka yaxshimisiz? Tanirovka ruxsat berilgan joygacha tortilgan. Metan gazimiz bor. Tayyor aka. Xo'p aka. 7000 so'rayapmiz aka. 7000 so'rayapsiz. 20-yil. 20-yil kraska tozami? Polni toza. Polni toza. 44 ming yurgan. 44 ming yurgan. Narxi 7000 kelishlari. Ha. Xo'p, mashinaning kamchiligi yo'q. Umuman kraskasi umuman yo'q aka. Telefon nomeringizni ayting.
91'lik. 91'lik. 409. 409. 60-70. 7000'den kemaytırıp arzonglu bir aramız. Koy bu nesilere Damaz'dan devam etmemiz. Damaz, avtomaşinamız. 3 diskeye yumuşak balonla koyulgan. Şu meyzeletse bugün. Eşiklerimizin uçunu çıxol kidirilgen, neyin oğlum taşarılgan. 105.000 var ki? 105.000 yürüyen. Bana. Tanırovka tortilgan, ruhsat verilgen, joy geçe. Metan bor. Polis çünkü bugün ha? Polis, polis. Aha, bana. Önlü yumuşak balon koyulgen. Salon kısmını görürsün Metan'ız. Kraska qanday bu aka? Kraska toza 52000. 19. Yurgani 105000. Narxi nech bildiyomiz? 6.5 dollar aytilishi kelishtirib arzon qilib beriladi. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 636 00 74. Kimga ma'qul kelsa marhamat aloqaga chiqasizlar. Qo'y, mana sizlarga 24 ni ponli navarot qilib tayyorlangan. Birinchi navbatda 13 diskka yangi balon, vosin. Shuma izolyatsiya. Eshiklar uchnoy. Eshiklarimiz obshipka bo'lgan. Chixol kiydirilgan, linoleum tashalgan mana. Xo'p. Xo'p, yurgani 8000 ta aka. Stoykalar, patologlar, polosta obshipka, registratorlar qo'yilgan. Tarpetkalar ustiga mana bunaqangi chixollar qilingan. Tanirovka tortilgan, podnoshga qo'yilgan. Metam bor. Resor ham usulit qilibsiz aka. Mana bunaqangi voxlatlargacha qilib qo'yilgan. Xullas. Mashina. Mashina olib mazza qilib minilayotgan ekanda. 24 8000 ta yurgan. Xullas hamma ish qilingan. Shuna. Narxi nech pul edi buni? 10000. 10000 kelishamiz mana kanasi bo'lsa? Kelishamiz. Arzon qilamiz anasi bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 299. 399. 38. Xullas, mashinaga normalligini ishlov berilgan. Shu uchun pulini ham 10000 deb turibdilar aka. Pachka, bez pravegmi aka? Necha chiqqan salonga? 1 kunlik mashina. Ol uyiga bo'lgani yo'q. Yo'q. Nasi biz egalar uyiga borsin endi. Sizga yangi, balonlar yangi. Shu nima qilib aka o'zgarish? 52 km. Mana bu shot spravkasi. Yoqilg'ilari benzin. Xullas olaman deganlar bo'lsa marhamat. Mashina hech narsa qilinmagan, salondan qanday kelganmiz shu holatda turibdi. Olib minaman deganlarga aka necha pulga beramiz endi shu spravkani? 8300 deyapmiz. 8300 dan. Qoron modundan kelsa kelishtirib beramizda. Nasib. Xudo xolasa. Nasib. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91lik. 401. 401 8075. 8075. Kimga ma'qul kelsa marhamat. Qo'qon shahrimi o'sha. Mana. Damaz van olaman, magazinim bor. O'zimni tadbirkorman degan akalarga mana Damaz vandan taklif qilib qolamiz. Eminda yuk uchun maxsus yuk uchun mo'ljallangan 12 diskka o'zining radlay balonlari. Mana oynalar uchun chixol kiydirilmagan, yonim tashalmagan. 4800 km yurgan. Zavodskoy Damaz van. O, aka Damaz van nimasi bo'lmay ekanda bu yerga. Pechkasi. Mana. Salondan shovat kelganmi aka? Yangi mashina. Endi bu aka magazinchi aka-ukalarimiz uchun zo'rda bu. Tadbirkorlar uchun magazinchi o'zini biznesi borlarga zo'r bu qulay. O'zingizni mahsulotingizni masalan mashina zakaz qilib yurmaysiz. Mashinaga ortib bemalol ketaverasiz. Mashinada kamchiligi bormi aka? Yo'q, 24 yana yili.
Nimasi qanday metan yoqilg'i? Yo'q, benzinda. Benzinda hozirda, ha? Mana. Aka, nechi pulga beraveramiz endi vanni? 7200 so'raymiz. Salonlar shuncha arzoniga. Aha. Yana kelishamiz o'zi. Qo'yib, 7200 dollar so'ralish narxi. Kelishamiz nasib bo'lsa. Kelishiladigan joyi bor, ozgina. Naqd pul bilan kelishsak. Nasib. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91lik. 407. 407. 10. 10. 10. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Yukni bu ham o'rtamizda qirilyapti. Pacha bo'lyapti degan unaqa narsa bo'lmaydi. Nuga ham gapirmaydi-ku. Aha, yuk bilan ko'rgan paytda ham.